Matematikada o'tirib, ustoz bana çota tushunmay qoldim, tushuntirib berasizmi? Sen ustozim kelib tushuntirardi, men primerini manaqa tushunardim, qaranglar. -3 -2 bo'lardi. Misol qarab turibsiz. 3 -2 bo'lgandan keyin bu yerda men o'rgatgan formulam bo'yicha ketamiz. 3 + 2 ko'paytiruv 3 - 2 ning ikkinchi darajasi, pastda 3 + 2. 3 + 2 mana mendagi 3 - 2 ning teskarisi. Xo'p, undan logaritm kvadrat 2, 3 - 2 plus logaritm 3 ning 3-darajasi 3 + 2. Endi buni qadam bilmaslik mumkin, bilmayman. Endi bu yerda bularda o'ndan almashib qoladi. 3 - 2 tepadagi 3 - 2 467 ni men prosta tak mayadagi diffuziya hodisasidan olib keldim. Plus 3 + 2 tepadagi 3 + 2 881. Men короче, loy jangida qatnashgan odamlar biladi buni nimaga kelganini. Javobi 1. Men endi aytaman, ustoz, men keta olaman shekilli, haqiqatda bu cho'ta bu bo'lmaydi. Bu uncha narsani o'rganib olib keyin kim bo'laman men? Markaziy bankka rahbar bo'lamanmi? Bozorda patta olaman maksimum. So'mda o'rgating endi bu narsalar to'g'risida bu g'alati. Qanday bilmaslik mumkin? O'rgatgan mavzularim Feruzbek deb berdi.